Xo'p, endi yana bir ustozimiz davraga taklif qilamiz. Qo'qonimizni nafaqat butun vodiy bo'ylab hamma joyda muxlislariga ega, butun O'zbekiston biladi ustozni qo'shiqlarini. Bitta qarsak chalamiz Burxonjon Usmonov ustozimizni. Keling, ustoz. Yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Avvalambor, assalomu alaykum. Ushbu davraga yig'ilgan aziz akalar, ustozlar, go'zal singillar, barchalaringni kirib kelayotgan 2026 yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Biz ham bu davraga begona bo'lmay qoldik. 2-3 martadan beri lutfan taklif qilishyapti. Bu ukalarimizga, hammalariga ijodlarida omadlar tilaymiz. Qo'limizdan kelgancha so'z bilan, vaqti kelganda qaysidir bir yo'llar bilan bir birimizga yordam beryapmiz. Hammalaring tani jonlaring sog' bo'lsin. O'sha birinchi boshda kelganimizda, birinchi o'tirishimizda shu eksklyuziv deb bir qo'shiq aytgandik, "Haddingni bil, haddingdan oshma". O'sha qo'shiqni endi musiqalarni yangilaganmiz. Shu qo'shiqni shu ukalarimiz iltimos qilishdi, hali to'lig'ini, to'g'risi qo'yganimiz yo'q edi. Mana, xudo xohlasa, bugun yana o'shani bir to'liq variantini aytamiz qo'limizdan kelgancha. Undan keyin agar iloji bo'lsa, haligi narsani bir keyin bir aytib olamiz. O'sha, Ha? o'sha. Ho'p, sog' salomat bo'linglar, sizlarga yaxshi kayfiyat tilaymiz, sog' bo'linglar. Kelma, navbat kelguncha shoshma. O'zingni bos, chindan oshiqma. Kim bo'lsang ham, puldormi, g'arib, haddingni bil, haddingdan oshma. Gardunudun aylanar charxi. Bir puldir bu dunyoning narxi. Odam aziz, azizdir qadri. Haddingda tur, haddingdan oshma. Gardunudun aylanar charxi. Bir puldir bu dunyoning narxi. Odam aziz, azizdir qadri. Haddingda tur, haddingdan oshma. Xudodan rizq kelsa, amal taxt. Kimga keyin, kimlargadir naqd. Ketma tildan, o'zingdan har vaqt. Haddingni bil, haddingdan oshma. Bo'ri o'zim joyida bo'ri. Yo'qsa kamon yoyida bo'ri. Chiqaverar zo'ridan zo'ri. Haddingni bil, haddingdan oshma. Qaytar dunyo, qaytar shubhasiz. Kim bo'lmasin, mardmi yo xasis. Parchalanish kibrdan shaksiz. Haddingni bil, haddingdan oshma. Parchalanish kibrdan shaksiz. Haddingni bil, haddingdan oshma. Haddingni bil, haddingdan oshma. Salomat bo'ling. Endi.